Sevimli kun. Assalomu alaykum aziz seyir tomoshabin do'stlar. Assalomu alaykum sevimli kun ko'rsatuvini doimiy muxlislari salom Ruxsora, salom Rano, salom Nazoka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bahorni ilk kunlari desak ham bo'ladi. Bahor kirib kelganida kayfiyat a'lo darajada bo'ladi. Lekin biz tomoshabinlarimizga mana shu kayfiyatni yuqtirish maqsadida bugun ko'rsatuvimiz boshlayapmiz. Bugun immunitetni ko'taramiz. Chunki kayfiyat a'lo darajada bo'lsa, immunitet o'z-o'zidan ko'tariladi. Shunday emasmi, Rano? Gaplaringizga qo'shilaman va o'zimda ham ma'lumot bor. Ayol kishi erkak kishiga baho berishi uchun 45 soniyaning o'zi yetarli ekan. Ayol kishiga esa baho berib bo'larmidi? O'zi bahosi yuqori bo'lsa, ayniqsa hozir bahor bo'lsa va mana shu bahor bilan barchani tabriklaymiz. Umuman bahor kelishini biz nimalardan bilib olamiz? Samandarni o'zgargan soch turmagidan bilishimiz mumkin. Albatta, albatta. O'zgarganmi yoki qanaqa soch? Biroz yoki umuman qilinmagan soch? O'sha qilinmaganidan bilsa bo'ladi. Bahor butun e'tibor ayollarda bo'lsa. Endi nima desa bo'ladi? Har holda bugun sartaroshni ovora qilgim kelmadi. Shuning uchun o'zim sochlarimga mundoq qarab, yana bir narsani inobatga olish kerak o'rtoqlar. Immun sistemasini yuqori bo'lishi uchun musiqa juda katta vazifa bajaradi, bilsanglar agar. Albatta, bugun bizning immunitetimizni musiqa orqali ko'taradigan ajoyib yigit Mirjalol Aziz o'zlarini sozandalari bilan. Bugun immunitet kunimi yoki yangilanish kunimi? Yangilanish kuni deb ham aytsak bo'ladi, immunitet kuni ham. Ikkalasi bir-bir bilan bog'liqligi bor. Yangilanish bo'lsa, demak, oshxonamizda ham yangilanish. Qanaqa ma'noda? Oshpazimiz o'sha-o'shalar, Nazokatxon Bahromovalar. Yangilanish esa nimada? Yangi g'oyalarida. Bugun yangi g'oyalar bilan bizni xursand qiladilar. Nazokatxon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Qanaqa g'oyalar oshxonada? Oshxonada bugun shirinlik. Vaalaykum assalom. Yangicha shirinlik. Meni kunim ekan do'stlar. Demak, shirinlikning yangicha turi, ya'ni siz bilmagan retsept bilan bugun sizlarga ko'rsatib beramiz va ulashamiz mana shu retseptni. 25-marta aksirdingiz o'zingizchi. Gulli haqida gapirishni boshlashimiz bilan aksirishni boshladingiz. Nimaga bu? Burnim otilib ketishiga sal qoldi. Balkim bahor kelgan. Allergiya, bilasizmi? Allergiya. Bahor kelgan paytda misol uchun rus tilida topolinni pux deydi-da, teraklardan yoki daraxtlar o'zidan hid chiqaradi yoki qandaydir bir nimalar chiqadi. Shunga tomog'imga o'tiradi, dimoqqa o'tiradi. Allergiya paydo bo'ladi. Hech uni bartaraf qilish iloji bo'lmayapti. Tez mutaxassisga ko'rinishingiz kerak. Tez tekshiruvdan o'tishingiz kerak. Kerak, lekin hozir ketsangiz efir nima bo'ladi? Ana shuni inobatga olgan holda men mutaxassisni bugun studiyamizga chaqirdim. Az allergiyalari bo'lishini oldindan bilgansiz. Bildimmi? Qarang, qanaqa Ruxsora. Sizga bir sovg'a tayyorladim-da endi. Xo'sh, demak chorlab qolsak bo'ladi va barcha murojaatlarimiz, barcha savollarimizni ularga o'zimiz berib qolamiz. Oliy toifali allergolog Munisa aka Muhsinov tashrif buyurganlar. Marhamat, kutib olamiz yigitlar. Sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Va mana endi bahor. Endi ancha-muncha mujozlar ham, bemorlar ham ko'payib ketgandir. Albatta. Talash bo'lib ketgan bo'lsangiz kerak, xona yonida faqat shu allergiyaga uchragani. Mana endi bizda allergiya borasida mavzu. O'zi allergiya o'zi nima o'zi? Aynan nimadan kelib chiqadi? Juda ham to'g'ri savol bo'ldi. Bilasizmi, uni allergiya degan so'zi ma'nosi bu tanani allergenlarga tashqaridan tashqariligini boshqacha reaksiyasi, ya'ni ergon reaksiya, bu lotin tilidan olgan boshqacha reaksiya, ya'ni oddiy reaksiya va bronxit aksirish hammada bo'ladi. Bu himoya vazifasi. Lekin o'sha ma'lum allergenlar tabiatda tanada hadeb ta'sir qilavergandan keyin shunga sezgirlik oshib qoladi. Keyin boshqacha bir allergik reaksiya bilan javob beradi. Ana shu ma'noda allergiya deyil. Lekin allergiya bu katta tushuncha. Mana men hozirgi paytda allergiyani mana hozir endi bahor bo'lgandan keyin albatta nafas yo'l allergiyasi to'g'risida suhbat ketadi. Lekin allergiya boshqa ko'rinishlari bor. Bu teri allergiyasi, dori-darmonlarga allergiya, oshqozon ichaklariga allergiya, keyin arilan chaqishga allergiya, bularning xillari juda ham ko'p. Balig'niki degan allergiya bor masalan. Xuddi shunday. Lekin mana bahorda, mana qarangda, hammaning kayfiyati yaxshi. Bahor
Endi albatta ko'kalmozlik boshqa yosharish davri deymiz. Lekin oramizda odamlar borki, bahorning kelishini juda ham bir alik bir yomon kayfiyat bilan kutib olishadi. Qo'rquv bilan, "Eh, yana boshlanar ekan" degan. Bu bemorlar palinoz kasalligiga duchor bo'lgan bemorlardir. Ya'ni o'simlik gulini changidan degani, bu latin tilida palinoz deyiladi. Ya'ni pollen o'simlik gulini changi. Masalan, bizning o'lkamizda bu 3 ta xuruj davri mavjud. Birinchi xuruj davri erta shu bahorda. Ya'ni shu mana birida eng qizig'i shu Navruz bayrami bilan to'g'ri kelyapti-da. Qarang, 21 martda shu daraxtlarni gullay boshladimi, allergiya qo'zg'aladi. Ikkinchi davr bu boshoqli o'tlar gullagan davrda, ya'ni aprel may oyida bo'ladi. Uchinchi davr bu o'zimizda yozi oxiri kuzda bo'ladi. Chunki kuzda begona o'tlar, o'sha sho'ra, shvoxsbergi degan o'shan o'simlik gullaydi. Ana shu 3 ta davr mavjud. Eng qizig'i mana allergiya bu juda ham surunkali kasallik. Ko'p yillik bu, naslga bog'liq. Bu xohlaydimi, xohlamaydi, bir paytda boshlanadi. Hattoki bemorlar kunigacha aytib berishadi. Eng qizig'i kuchli allergiya kuzda birinchi yomg'irdan keyin taqtiq to'xtaydi. Ya'ni allergiyaning belgilari kelasi yilgacha jim. Ya'ni yaxshi yurishadi. Ana shunda endi bu agarda e'tibor bermasa bu kasalga, bu tinch qo'ymaydi. Chunki yildan yilga kuchayib ketaveradi. Astmaga aylanib ketishi mumkin deyapti. Xuddi shunday. Mana qarangda, mana birinchi boshlanishi burun bitishdan boshlanadi. Burun bitadi, ko'z qichishadi, aksirishdan boshlanadi. Nihoyatda aksirishlar ko'p, 20-30 marta bir kunda kam emas. Undan keyin agar vaqtiga davolanmasa tomoq qichiy boshladi. Ya'ni allergiya burundan o'tib tomoqqacha keldi degan gap. Agar shunda ham e'tibor bermasa, o'zicha yursa yoki noto'g'ri davolansa, albatta bu allergiyalar nafas yo'liga bronxlarga tushgandan keyin o'sha bronxlarni shilliqda qitirlab, ketma-ket quruq yo'tal keladi va nafas chiqish holati o'sha bronxial astmani xurujiga olib keladi. Onadan bolaga o'tmasligi uchun qanday choralar ko'rinishi kerak? Endi allergiya darhaqiqat bu naslga bog'liq. Bu to'rdan to'g'ri yuqmaydi. Mana ko'plar ya allergiya yuqdi menga deb darav xavotirga tushadi. Allergik kasalliklar yuqmaydi. Lekin allergiyaga chalinish xususiyati gendan genga beriladi. Masalan, agar onasida bo'lsa, bolalarga bu 60% shu gen orqali allergiya chalinish xususiyati beriladi. Lekin u xususiyati qachon vujudga kelishi bu bolaning shart-sharoitiga bog'liq. Agar bir to'q oilada tushsa, har kuni o'sha allergiya kuchaytiradigan narsalar, o'sha shokoladga o'xshagan, chokotelaga o'xshagan rangli ichimliklar ko'p iste'mol qilsa, albatta bularga birinchilardan paydo bo'ladi. Shuning uchun men ko'p savol berishadi, mana homilador ayollar keladi-da, menda allergiyam bor. Mana palinoz kasalligim bor. Bolamga yuqmasin, nima qilay? O'zim anjeldim, azob chekyapman deb savol berishadi. Men bunaqa holatda nima deyman? Endi albatta homiladorlik paytida birinchidan shu haligi parhez qilish kerak. Agar homiladorlik paytida o'sha allergiyani kuchaytiradigan oziq-ovqatlarni ko'p iste'mol qilsa, ikkinchi, turli tuman dori-darmonlarni palapartiz iste'mol qilsa. Uchinchi, o'sha ximiyoviy moddalar bilan ko'proq kontaktda bo'lsa. Masalan, bilamizki, ro'zg'orda idish tovoqlarni yuvish hamma kukunlardan tortib o'sha idish tovoqlarni yuvishgacha ximiyoviy moddalardan foydalanamiz. Mana shu hodisalar keyin eng asosi shu oshqozon ichak faoliyati yaxshi bo'lishlari kerak. Agarda o'sha homilador ayollarda qabziyat holati bo'lsa, biz bilamizki, immunitetni paydo bo'lishi o'sha ichaklardagi yoki ularning ustidagi o'sha ichak ustidagi qobiqni ichidagi bezlarga bog'liq, limfa bezlarga bog'liq. Demak, agar ichak faoliyati past bo'lsa, demak, immunitet pasayib ketaverar ekan. Bu aytaylik, shu genetik orqali o'tadigan bu kasallikni bartaraf qilib bo'lmaydimi? Bilasizmi, mana bu katta meditsinaning katta muammosi. Bu yerda aytamizki, tananing sezgirligi oshadi. Eng qiziq joyi immunitet past bo'lishi shart emas bu yerda. Bu yerda sezgirlik oshadi. Tanada sezgirlik oshib, allergen ta'sir qilgandan keyin biologik aktiv moddalar, o'sha gistamin, atsetilxolin deymiz, birov toraytiradi tomirni, birov bronxlarni toraytiradi, bittasi toshma toshiradi. Ana shu mahsulotlar hali sezgirlik oshgandan keyin ha deganda ko'p ishlab chiqariladi normadan. Normadan ko'p ishlab chiqarildimi, demak tanani o'shani bartaraf qila olmaydi. Qaysi bir organda bo'lsa, masalan, o'sha gistaminga o'xshagan moddalar burunda bo'lsa, kelsa burun bitish bo'ladi. Ko'zda bo'lsa, ko'z qichishib, konyuktivit beradi. Nafas yo'lda tushsa, bronxit, bronxial astmalarni beradi. Terida bo'lsa, toshmalarni beradi. Shuning uchun bu genda sezgirlikni tanadan butunlay yo'qotish juda ham qiyin. Shuning uchun mana palinozga duchor bo'lgan bemorlar nima qilish kerak? Bular albatta
mutaxassis nazoratida uchotda turish kerak. Endi savol paydo bo'ladi. Mana hozir siz bahorga allergiya haqida gapirdingiz. Umumiy allergiya bor, ba'zi bir bolalar, kattalar borki, nimaga allergiyasi borligini bilolmaydi. Nimaga ovqatdanmi, changdanmi, bilmadim yoki uyda qaysidir mahsulotdanmi bilmaydi. Mana shuni bilish uchun yiliga 2 marta qon tahlili topshirilar ekan, to'g'rimi? Ya'ni turli xil qaysi paytda topshiriladi? Yozda va qishdami? Endi mana yuqorida aytgan, agar o'simlik gulini changida bo'lsa, endi oldin tanada qo'yadigan o'sha tekshiruvlar doim quruch bo'lmagan paytda qilinish kerak edi. Hozirgi paytlarda, masalan, keyingi paytlarda tanada qo'yadigan o'sha tekshiruvlar ham tanada ziyoni bor ekan, allergen tushar ekan-ku, hali chizib qo'ygandan keyin. Shuning uchun yangi tekshirish usullari chiqdi. Endi xohlagan paytingizda, qishmi, yozmi, bahormi, kuzmi, o'sha paytda diagnostik markazda kelsangiz, qoningizni olib tekshirishadi. Chunki 3-4 yil oldin faqat avgust va fevral oyida mumkin deganni kutib o'tishardi. Nimadan ekan menda allergiya? Mana qarang, meditsina tobora rivojlanib bormoqda. Mana shu dori vositalariga keladigan bo'lsak, ko'pchilik bemorlar o'sha bitta dori vositasini qo'llaganidan so'ng, keyingi yili o'sha dori vositasi yordam bermayapti, to'g'rimi? Demak, uni muntazam ravishda almashtirib ham turish kerakmi? Juda ham to'g'ri savol. Mana qarang, allergiya surunkali kasallik dedik, ko'p yillik. Endi ko'p bemorlar masalan oddiy o'sha diazolin suprasin degan doridan boshlashadi. Bora-bora bir ta'sir qilmay qo'yadi. Keyin bu dori allergiyaga qarshi dori-darmonlarni juda ham ko'pi qaraq qilish, uxlatish xususiyatiga ega. Masalan o'sha mashina haydovchilariga yoki ishlaydiganlarga ko'p dori ta'sir qilmaydi. Shuning uchun yil sayin yangi dori-darmonlar, ya'ni allergiyaga qarshi dori-darmonlar paydo bo'la boshladi. Birinchi avlod, ikkinchi avlod, uchinchi avlod dorilar paydo bo'lganki, bir donasini iste'mol qilsangiz, bir sutka davomida 24 soatda sizning allergiyangiz ushlab turadi. Lekin ha deb qabul qilavergandan keyin bu dorilarning ta'siri pasayadi. Ya'ni tana o'shanga moslashar ekan. Endi oldin yaxshi ta'sir qiladigan o'sha allergiyaga qarshi tabletka bugun qor qilmaydi. Shuning uchun biz bunaqa holatlarda dori ularni almashtirib turamiz. Allergiya bo'lgan paytda men oxirgi aytaylik bitta savolim bor edi mana. Suhbat juda qiziq bo'lyapti. Juda ham. Qizil narsa yema yoki pomidor yema. Yoki qulupnay, malina va hokazo qizil rangli narsalarni yema deyiladi. Qanday aloqasi bor u narsalarga? Allergiya rivojlantirishga. Juda ham to'g'ri savol, lekin bilasizmi? Qizil rangni o'zi allergiya qo'zg'atish xususiyatiga ega ekan. Rangni o'zi. Rangni o'zi. Masalan, rang hamda mana zafaron rang bor yana. Ana shu ikkovi. Shunday holatlar bo'lgan masalan, allergiyasi bor, polinozi bor. Atoki filmlarda ko'rsa ham, ko'katlarni ko'rsa, gullarni ko'rsa aksira boshlaydi. Aksirib, hamma yoq bo'ladi. Hali reflektor ravishda mana shuni ko'rganda tana shunaqa tuzilgan. Shuning uchun mana masalan to'g'ridan to'g'ri rang beradigan qizil rangli narsalar allergiyani nafas yo'lida bo'lsa ham, terida bo'lsa ham, burunda bo'lsa ham kuchaytirish xususiyatiga ega. Shuning uchun birinchi navbatda imkoniyati boricha bunga allergiyangiz bo'lmasa ham, shuni iste'mol qilmang deb tavsiya qilamiz. Chunki bugun agar reaksiya bermasa, erta-indi ha deb qabul qilgandan keyin baribir sezgirlik oshadi bunga. Rahmat sizga. Sozandalarimizda ham balkim savol bordir. Sozandalarimizdami? Allergiya. Allergiya borasida. Masalan. Hech duch kelganmisizlar umuman? Keling, men so'rab ko'raylik mana bu. Xo'sh, Mirjalol, o'zi umuman nimagadir allergiyangiz bormi? Nimagadir? Masalan, bormi shunga masalan sizda allergiya? Pulga deng. Pulga masalan allergiya bormi sizda? Pulga yo'q, pulga. Pulga yo'q, allergiya yo'q. Pulga hech qachon bo'lmasa ham kerak-a mana bu allergiya. Ha, yaxshi, yaxshi. Hozir eshitdingizmi allergiya to'g'risidagi ma'lumotlarni hammasini? Eshitdim. Qizil narsalar, demak, allergiyani chaqirar ekan ko'proq. Qo'zg'atishi mumkin. Qo'zg'atishi mumkin ekan. Qo'zg'atishlar alohida suhbatlashamiz. O'zi menimcha pulga hech kimda allergiya bo'lmasa kerak, lekin ayollarni ovozi balandroq bo'lib ketsa erkaklarda allergiya qo'zg'asa kerak, nima deb o'ylaysiz? Shunaqasi bo'ladi. Bugun demak, sevimli kun ko'rsatuvimizning mehmoni allergolog mutaxassis Munisa aka Muhsinov bo'ldilar. Munisa aka, sizni gaplaringizdan xulosa qilib aytishimiz mumkinki, agar zamon taraqqiy etar ekan, faqatgina bizda allergiyaga juda ham kuchayib borishga bir qanaqadir sabablar bor ekan, to'g'rimi? Lekin biz mana shu imkoniyatlarni yo'q qilib, ularni bartaraf qilishimiz uchun sizdek oliy toifali mutaxassislar ko'payaversin, niyatimiz shu. Rahmat. Rahmat. Sog'salomat. Musiqa. Albatta, kuzatamiz mehmonimizni. Qani Aziz seyir tomoshabin do'stlar, sevimli kun dasturimizni demak bugungi mehmoni deyarlik o'zbek
xalqini oila a'zosidek bo'lib ketgan bu inson. Bir so'z bilan aytganda, Davron Fayziyev bugun studiyamizning mehmoni. Davron, xush kelibsiz studiyamizga. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Bilasizmi, mana shu bahorni ilk kunlarida sizni taklif qilganimiz boisi bor. Chunki bahor kirib kelar ekan o'lkamizga, birinchi navbatda bayramlar yodimizga tushadi. Ayollarni go'zalligi doimo hamroh bo'ladi, lekin yana bahor kirib kelganda futbol stadionlari ochiq deb e'lon qilindi. Ya'ni futbollar endi ko'payadi, undan-da ko'p bo'ladi degan bir qandaydir kichik bir erkaklarga yaxshi xush xabar ham desak bo'ladi, to'g'rimi? O'shaning uchun mana shu maqsadda qolaversa, Instagram tarmog'ida ko'pgina muxlislarimiz aynan mana shu insonni taklif qiling. Biz ham eshitmoqchimiz, aslida qanday inson ekanlar, ularning ijod yo'llariga qiziqamiz degan insonlarni takliflarini inobatga olgan holda sizni taklif qildik bugun. Avvalan bor mana shu muxlislarga juda katta rahmat aytmoqchiman, chunki biz uchun katta sharaf shunchalik eslashib nomimizni qayd etib so'rashgani. Rahmat deyman. Endi bahor masalasiga keladigan bo'lsak, haqiqatan ham futbol mavsumida bahor eng faol fasl hisoblanadi. Misol uchun, O'zbekiston futbolida bahorda chempionat boshlanadi. O'zbekiston milliy chempionati boshlanadi. Yevropaga keladigan bo'lsak, hamma butun ko'radigan eng zo'r chempionatlarga keladigan bo'lsak, ularda bahorda hal qiluvchi o'yinlar, misol uchun Chempionlar ligasida chorak final, yarim final, finallar boshlanadi. Haligi Angliya, Ispaniya, Italiya chempionatlarida esa chempionlik masalasi sekin yaqinlashib, yetakchilar ajralib chiqib, eng ashaddiy o'yinlar hal qiluvchi o'yinlar bo'ladi. Shuning uchun haqiqatan ham biz uchun, futbol sohasidagi insonlar uchun bahor eng yorqin fasl. Davron, sizni ovozingizni eshitgan paytimda, haqiqatan futbol ko'rayotgan paytimda adekvatno deydi rus tilida va juda ham og'ir bosiqlik bilan sharhlashlari menga juda ham yoqadi. Va savolim shundan iborat. Masalan, aktyorlik maktabi bor, dublyaj maktabi bor. Ha, aktyorlik mahoratini o'rgatadi, lekin sharhlashni buni maktabi yo'q-ku, buni qanday o'rganiladi yoki qanday shakllanadi bu yo'l turi? Juda to'g'ri savol bo'ldi. Haqiqatan ham sharhlovchilik sohasini, kasbini o'rgatadigan o'quv yurti yoki qaysidir o'quv yurtida bir bo'lim avval yo'q edi. Bizga mana shu soha sir sanoatlarini faqatgina ustozlarimiz o'rgatishgan. Sharhlovchilik maktabi degani bu ko'proq shaxslarning nomiga bog'liq. Misol uchun o'zimiz rahmatli ustozimiz Davlat aka Turdialiyev maktablaridan o'tganmiz. Biz maktablari deymiz, chunki bu inson juda ko'p shogirdlarni yetishtirib chiqargan. Bugungi kunda mana sharhlovchilik sohasida Xayrulla Hamidovni olasizmi yoki mana shaxsan o'zim Murod Rizayev, deyarli hammani eslaydigan bo'lsak, Davlat akani ustoz deb biladi. Lekin bir narsani ta'kidlab o'tish kerak. Umumiy sharhlovchilik maktabi asoschisi, o'zbek tilidagi sharhlovchilik maktabi asoschisi bu Axbor aka Imomxo'jayev. Misol uchun, biz juda yosh avlod bo'lganimiz uchun birgalikda ko'p ishlash nasib qilmadi ular o'sha endi nafaqa yoshiga chiqqanlari uchun. Lekin hammamiz bolalikda o'zbek tilida futbol deganda Axbor akani ovozlarini tasavvur qilardik. Xohlaymizmi yo'qmi, ular bergan yo'nalish bo'yicha bizning ustozlar ketdi, biz esa o'zimizning ustozlarimiz yo'nalishidan ketdik. Mana ko'pincha Davlat akani eslab o'taman, bu insonni qanchalik katta ish qilganlarini men hozir sal ulg'ayib tushunib boryapman-da, juda og'ir bo'lgan ularga, noldan boshlaganlar desa bo'ladi. Chunki esingizda bo'lsa, 2000-yillarda O'zbekistonda Yevropa futbol deyarli ko'rsatilmasdi. Deyarli ko'rsatilmasdi va translyatsiya qilish masalasida ham, texnika masalasida ham, shartnomalar masalasida ham hech qanday ishlar yo'lga qo'yilmagan edi. O'sha davrda o'sha tavakkalchilik qilib, risk qilib, u odam shu Yevropa futbolini efirga olib chiqdilar va bizga o'xshagan endi jurnalistika sohasiga endi qadam bosayotgan yoshlarga to'liq ishonch bildirib ish berganlar. O'shaning uchun bu odamni har doim iliq so'zlar bilan, ayniqsa o'sha sharhlovchilik sohasi haqida ketganda bu odamni eslab o'tmasdan ilojim yo'q.
Mana shu joyda bir savol tug'iladi. Endi ko'pincha hozir mana tomoshabinlarimiz tomosha qilishyapti-da, ularda ham mana shu savol tug'ilishi aniq. Chunki bugungi kunda jurnalistika fakultetini bitirayotgan ko'pgina yigitlarimiz aynan mana shu sport sohasida, ya'ni sizga havasmandlar juda ham ko'p demoqchiman-da, va ular qayerga murojaat qilishlari kerak va bilasizmi, sizda kelajakda mana shunday shogirdlar yetishtirish niyatingiz bormi? Bugungi kunda shogirdlaringiz bormi? Endi shogirdlar deb aytishga sal uyalaman, to'g'risini aytsam, lekin mana shu uzoq yillar ustozlik uchun yoshlik qilaman demoqchiman. Endi o'zimni yosh his qilaman, hali ancha. Lekin ancha yigitlar kelishdi. Endi men to'g'risini aytaman, hali universitetga kirishimdan oldin televideniyaga kirib borganim uchun, keyin yo'l-yo'lakay tajribam oshib, shaxlovchilikni boshlaganimdan keyin jurnalistikani bitirayotgan yoshlar bitirib kelib, menga o'rgating nimandir deganda, ular yo'q, men tengdoshim bo'lgan. Yo'q, shu 1-2 yil farq. Unaqalar bilan haligi ustoz-shogird munosabati bo'lmaydi, do'stona munosabatga kirishib ketasiz. Shunga mana shu ularni shogirdim deyishga sal til bormaydi, lekin ko'pincha ularni o'zi yarim hazil aralash qilib ustozingiz deb biladi. Shuning uchun endi jurnalistikani bitirgan yoshlarga keladigan bo'lsak, endi sharhlovchilik bu mana sizlar ham televideniya sohasida faoliyat yuritasizlar. Televideniyada 1 daqiqa efir ham katta vaqt. Katta vaqt. Plus jonli efir, plus hech qanday tayyor matnsiz, to'liq improvizatsiyadan iborat efir. Endi u efirni yana shu 90 daqiqaga ko'paytiring. Unaqa efirni olish uchun yoki kimdir ishonib berish uchun jurnalist yosh jurnalist ancha-muncha bosqichlardan o'tish kerak. Eng zo'r maktab o'zini mahoratini chaqlab olish uchun bu informatsion dasturlar. Tezkorlikni o'rganadi. Har kuni matn yozadi, qalami chaqlanadi, ovozi yaxshilanadi. Balki o'zim shu bosqichdan o'tganim uchun, informatsion dasturdan chiqqanim uchun shu yo'nalish menga to'g'ri deb tuyuladi-da. Siz o'zingiz qanday qilib qaysidir bir jamoaga umuman notaraf, neutral bo'lib qanday olib borasiz futbol? Qiyin kechmaydimi sizga? Boshida qiyin kechardi. Boshida qiyin kechardi, chunki hamma qatori qiziqishlar bo'ladi. Qaysidir futbolchining o'yini ko'proq yoqadi yoki jamoaning o'yini ko'proq yoqadi. Lekin vaqt o'tib tushunasizki, xalaqit beradi bu narsa, juda ham chalg'itadi. O'sha tomonlama yondoshishni boshlaysiz. Oddiy bir mana o'zingizni misol qilishimiz mumkin. O'ylaymanki, do'stlaringiz bilan qanaqadir taxminlar qilasizlar. Siz 3-0 deyishingiz mumkin, kimdir 1-0 deyishi mumkin. Keyin o'yin davomida o'shanga qarab emotsiya qilasiz-da. Ursa ana urdi. A shaxlovchi ham xuddi shunaqa, agar qaysidir jamoaga muxlis bo'lsa, butun emotsiyasi o'sha jamoaning yutishiga yo'nalib ketib qoladi. Shuning uchun bu juda xalaqit beradi degan narsa, haligi virusga o'xshagan narsa buni yo'qotmasa, agar sal o'sha professionallikka erishish qiyin bo'ladi. Endi shaxlovchilik baribir eng ko'p tanqid qilinadigan kasblardan biri, chunki futbol haqida 10 ta odam qo'ysangiz 10 xil fikr. Hamma shaxsiy fikriga ega, hamma shaxsiy masalan taktika masalasida o'yinchilar qanaqa o'ynash kerakligi borasida o'zini qarashi bor. Sharhlovchiniki bilan 10-tasiniki bittada mos kelishi juda qiyin, hammani ko'nglini ovlash juda qiyin. Mana shu tanqidlarga qaramasdan o'z yo'nalishini olish kerak, lekin deylik 100 ta internet orqali 100 ta kommentda 2-ta 3-tasiga yoqmay qanaqadir noto'g'ri gaplar gapirgan bo'lsa, uni sal chetga surib qo'yishingiz kerak. Lekin deylik 20-tasi bir xil xatoingizni ko'rsatgan bo'lsa, u endi to'g'rilash kerak bo'lgan xato hisoblanadi. Shunga harakat qilamiz, neutrallikni ushlab turib, mana shu odamlarni talabidan kelib chiqib o'sib borishga harakat. Davron, siz o'zingiz futbol o'ynab turasizmi? Yo'q, afsuski. Ana bu zo'r yangilik bo'ldi. Chunki endi vaqt ham yo'q. Va muntazam endi futbol o'ynab turgandan keyin muntazam o'ynash kerak. Bir oy o'ynamasdan bitta o'ynasangiz, ertasi kuni ishga ham bora olmay qolishingiz mumkin. Davron Fayziyev mana shu futboldan tashqari hayotida, ya'ni oddiy kuni qanday o'tadi? Nimalar bilan band bo'ladilar? Misol uchun musiqachilar mashg'ulot qiladi-yu, qaysidir instrumentni deylik chaladi. Har kuni mashq qilmasa qo'li chiqib ketadi. Yoki aktyorlar teatrda repetitsiya qiladi. Shaxlovchilarni repetitsiyasi yoki mashg'uloti bu futbol ko'rish.
uni ko'rish, o'sha Samandaraga aytib o'tgan bazani kuchaytirib borish. Bir-ikki kun futboldan uzoqlashib qolsangiz, ko'rmasangiz yoki yangiliklarni o'qimasangiz, hamma yangiliklardan xabardor bo'lmasangiz, siz ham qo'lingiz chiqib ketadi, oddiy qilib aytganda. Shuning uchun deylik ishdan bo'sh vaqtimda ham uyda bitta televizor albatta futbolga futbol kanaliga moslangan bo'ladi va kino ham qanaqa qaraydi bu. Endi o'rganib ketishgan hammaligi deyarli bu borada muammo yo'q. Bo'sh vaqtda iloji boricha tinchlikni yaxshi ko'raman. Tinch, sokin joylarni balki o'sha bir o'zim qolishni ham yaxshi ko'raman. Baribir omma oldiga chiqish qiladigan soha vakillarida sal bosim bo'ladi. O'sha bosimdan qutulish yo'li ozgina vaqt bo'lsa ham bitta o'zimi yoki eng yaqinlar qatorida qolib, ozgina dam olish, miyaga dam berish. Ham ko'pchilik efir orqali o'yladiki, sharhlovchi 90 daqiqa tinmay gapiradi-yu, hayotda ham ko'p gapiradigan inson bo'lsa kerak deb o'ylashadi, lekin hayotda butunlay teskarisiman, juda kam gapiraman. Va o'sha aktiv davralarda, aktiv shovqinli joylarda ham kam bo'laman. Shuning uchun balki efirdan tashqarida qoladigan jihatim shu bo'lsa kerak. Tashqarida efir paytida shuni qovunshirib qo'ygan paytingiz bo'lganmi? Qo'pol qilib aytganda. Bo'lganmi? Bo'lganda. Qovunlar ko'p. Shu qovunlar tushib tajriba to'xtaganmiz. Yaxshi, yaxshi. Bu endi odam xatolarni o'rganadi baribir hammasini. Qat'iy nazar. Tashrifingiz uchun rahmat sizga Davron. Bugun sevimli kun dasturimizda Davron Fayziyev bizning studiyamiz mehmoni bo'ldilar va ular bilan bo'lgan maroqli suhbatimiz o'ylaymanki tomoshabinlarimizga ham yoqdi deb o'ylayman Musora. Endi ko'pincha biz ko'zimiz tushadi o'sha quvvatlantiruvchi ichimlikni reklamasiga va Madridga borish sizning maqsadlaringizdan biri bugungi kunda, to'g'rimi? Rejalaringizdan biri. Meni niyatim mana shu rejalaringiz tezroq amalga oshsin va borib kelganingizdan so'ng ko'rsatuvimizga kelib yana siz bilan suhbatlashish nasib aylasin. Albatta. Sizga Madrid, bizga Spark. Sparkmi sizga Samandar? Albatta, yaxshi Spark bo'laman. Bilib qoldi-da, futbolga qiziqmasdim. Men aytdim-ku, men notarafman, neutral. Juda ko'p joyga borganlar-da. Yo'q, hali uydagi Realga borganim yo'q hali. Yoki Ispaniyaga borganim yo'q hali. Xudo xolasi nasib qilsa boramiz. Davron Fayziyev, kuzatamiz. Nima qildik deying? Nima qildik biz bilasizmi? Nima qildik? Siz bu yerda go'zallik yaratgungacha biz Samandarni adashtirib keldik. Biz nimadir deb ish qilib bizga ko'proq qosindi deydi. Chunki har safar Samandar deb tatib ko'ryaptilar, lekin bu safar o'zimiz baho bermoqchimiz. Bugun biz semirmoqchimiz. Bugun biz yana ham ko'proq kaloriyaga ega bo'lmoqchimiz. Samandar faqat ega bo'rilam. Nazokat nomi nima edi? Bu Pavlova shirinligi. Samandar yesil ham bo'lar, sizlar ham yeyverlar, biz unaqa semirtirmaydi. Unaqa sifatlari, taqalari yo'q. Yo'q, faqat bizemi bu? Ha, bize va marojniy krem. Keyin bugun o'zi gullar to'g'risida gaplashayotganimiz uchun ham bahor fasliga kirib kelganimiz uchun men ham atirgulli yaproqlardan yasatishga qaror qildim. Atirgul mana mana qizil. Mana ku shirinlikdan qilingan yaproq. Mana oli. Buni mevalar bilan bezatsa ham bo'ladi. Agar mabodo Samandar ekran orqali ko'rib turgan bo'lsangiz, alam qilsin. Oling. Va tomoshabinlarimizga tavsiya etamiz, aynan bizeni mana shunday ko'rinishda bezatib, bahor faslini siz ham xonadoningizga olib kiring. Mana endi hozir kremdan yetib kirib. Krem zo'r. Uyoq. Bu yog'ni kesish kerak, ha? Kesib bo'ladi. Ho, propitka bo'ladi, svejiy yo krem. Sal evida keyin kesib yuborasiz. Voy bu. Zo'rligini mamasini qirsillatib yesa bo'ladi. Juda ham mayin bo'pti, juda ham mazasi mayin bo'pti va tayyorlanishi ham oson-a? Albatta, bir pasta tez bo'ladigan, kam xarj, kam xarj va tez bo'ladigan shirinlik. Yana qarang, boshqacha. O'zgacha etdi-ku. Bahor kelgandan keyin yangilanish fasli bo'lgandan keyin yangi g'oyalar. Mana bizga qanaqa go'zallik taqdim etdingiz. Nazokat, rahmat sizga. Sizlarga ham rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Kuzatib qo'yamiz Nazokatxonni. Yana studiyamizda sizni kutib qolamiz keyingi safar yangi g'oyalar bilan. Albatta. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling. Musiqa sadolari ostida kuzatib qo'ysangiz. Qarang, men bu gullardan chiqayotgan ifor gullarni hidiga inson mas bo'ladi. Qarang, haqiqatan
Бай-бай-бай, мамин. Бахор кирип келди деб студияны гуллаги толдирибсиз-да, Самандар. Вой, бизге овора бўлибсиз-да, Самандар, нима қилардингиз, одам ҳаяжонга соляпсиз. Суратингдан зафарон, узура чекар гул лолалар. Қўшиғи ҳам бор. Шу бор, мана шулар. Комплект ҳаммаси. Ўзичи бу гулларга қараганда кайфият кўтарилади, тўғрими? Ва саволлар пайдо бўлади. Қандай савол, масалан? Mutaxassis bor shekilli degan savol. Shekilli degan joyini olib tashlab, mutaxassisimiz bor deymiz. Bor deb unda belgisi qo'yamiz. Aha. Xo'sh, bugun umuman studiyamiz gullarga to'lib ketdi. Gul haqidagi mavzularga to'lib ketdi va gul mutaxassislarga to'lib ketdi. Bir mutaxassisimiz oshxonada Nazokatxon lazzatli shirinliklar tayyorlasalar, bir mutaxassisimiz Nazokatxon yana Ammo nazokatli. Nazokatxon Mutalova mana bunday go'zalliklarni bizga taqdim etyaptilar. Jasmine Flowers. Mutaxassisimiz. Nazokat Mutalova. Nazokatxon Mutalova, marhamat. Men gentleman sifatida Nazokatxonga joy beraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Nazokatxon. Rahmat. Siz kirsangiz studiyamizga gullab yashnab ketadi ya. Hatto gullar ham paydo bo'ladi, ko'payib qoladi ya gullar. O'zi har kuni studiyada 2 gul bor. Yana ham gullar ko'payadi. Yana ham gullar ko'payib ketdimi? Xush kelibsiz. Bugungi mavzuyimiz uy gullarini parvarish haqida gaplashmoqchimiz. Chunki ko'pincha o'sha bahor kirib kelgandan so'ng gullarda ham qandaydir bir o'zgarishlar ro'y berib, o'z-o'zidan qaysidir gullarimiz biz kutgan natijani bermay qo'yishadi. Yoki qaysidir gullarimiz umuman biz kutmagan natijalarni berishadi. Bularga sabab nima va qanday qilib parvarish qilish mumkin? Bularga sabab bahor oylari hisoblanadi. Bahor oylarida quyosh yana ham charaqlab nurini issiqlashtiradi. O'shaning uchun xonaki gullar oftob nurini issig'ini juda unchalik xush ko'rishmaydi. O'shanga rangi, ko'rinishi o'zgarishi boshlaydi. O'rta oftob ranglarini yaxshi ko'radi gullar. O'shaning hisobiga gullarimizni sal urinishini anaqsa bo'ladi. Kuzatamiz. Kuzatamiz. Ha. Xudo xolasi o'sha katta hovlimiz bor-ku. Ha, o'sha. O'sha yerni biz gullar bilan to'ldirib tashlamoqchimiz-da, gullarga boyitib tashlamoqchimiz. Endi aytingchi, gul parvarishlayotganda o'sha parvarish qilayotgan odamni tuyg'ulariga, ichki dunyosiga bog'liqmi, gullarni yashnab ketishi? Albatta, albatta. Rostdan, rostdan. Insonni o'zini tuyg'ularga ham bog'liq bu narsa. Nimaga biz mavzuni bosh bahoriy dedik? Bahorgi gullar asosan qalbi toza, qalbi gulga boy insonlarda juda yashnaydi. Hamda xonaki gullarimiz ham shunga bog'liq. Xonaki gullarimiz ham inson gulni yaxshi ko'radigan insonlarda xonaki gullar ham turadi. Men xohlang oftob bo'lsin, men xohlang salqin joy bo'lsin, turadi. Baquvvat erkaklarimiz bahorda ayollarga mana shunday kichkina ko'rinishdagi gullarni taqdim etishganda sal g'alatiroq ko'rinishi mumkin, lekin xafa bo'lib ketamizmi? Ha, yo'q, xafa bo'lib ketmaymiz. U erkaklarning qo'lida bu gul, qarang. Baquvvat erkaklarning qo'llarida mana shunday kichkinagina gul bo'lsa, lekin u erkaklarimizni ham, demak, tabi nozikligida, albatta, qalbi nozikligidan dalolat beradi. Ha, shunaqa tomonlari bor. Hali savollarimiz juda ham ko'p, lekin bizning studiyamizga Nazokat tashrif buyurganlar avval juda ham chiroyli guldastani taqdim etgansiz, rahmat u uchun. Va bu yerda shu bekorga emas-ku, to'g'rimi, bu gullar? Mana bu bahor bo'lgani uchun bahoriy gullar. Bahoriy gullar. Chindan ham biz o'sha dalalarga chiqsak, biz teradigan gullar juda ham chiroyli, har xilidan bor. Keling, bo'lmasam chiroyli bir guldasta hozir original tarzda yasalsa kerak. Chunki bugungi mavzuyimiz yangilanish, bugungi kunimiz, ko'rsatuvimiz yangilanish bo'lgani uchun yangilik bir tariqasida hozirgi paytda qanday gullarni xarid qilib sovg'a qilishimiz mumkin? Bayram yaqin masalan, to'g'ri? Yangilik hozirgi bahor bo'lgani uchun bahoriy gullar, lola, giyatsentlar biza hozir studiyaga olib kelganimiz bahor yomg'ir mavsumi bo'lgani uchun biz mana bunaqa soyabonli shamchiroqli kompozitsiyalar qilib bermoqchimiz. O'zingiz yasab beradingizmi? Yo'q, albatta, floristimiz bor, malakali floristimiz bor.
متخصص بو بگنم بله. من کی و ایشان همان سس خازر یکی دیگه سعی دیان من اشو ایجاد محصوله. بو چرا ایلی خلب خازر کمپوزیت خلاص کرد؟ و آنام گیا قدر دو بایلی ما چون آبارسام البته آنام خوشم بولد. بو زب آدم نران و پام گی پدر کت مسلیگو چو؟ اوند من و من سوستی و گم. بالده سوال. گل تن لشتن ملکیت بار بیارس. مثلا من گل دوکانی کردیس خار خل گلر جدیم کم. سس مثلا آن جان اینگیزگی یا که ترمش ارتا اینگیزگی سیلگل اینگیزگی گل تقدیمیت مخت. نمالرگیت بار بیارسس. امکان قدر گل کورنش و اونو خدیگه ایفارگه حرکت خلما اونو نمیدیده یخن سویجیلیگیه روستل در کنده ینگ سویجیلیگیه ایتبار بیرمه بو گپ لرده من سمندرکم کوین لره نازیک تبکی ایگلیگه نمیده بلسگم بولده جوده نازیک سمندر یعنی بتا سوال شو گپ راست ما ارکی لر قنچه آیبه که بزر شونچه قمت و کت گل خرید قلب ساغه قلد ترموشت آقا دیگه البته راستن گپ من این لاج بارچه کچکنه گل بیرشیم کریه کنده اون ده من این بود تو ارکی لر نامده گل بیرمسلگیز کریه یا این ده گل هر خالده ایال کشیگه ایتبار نیشنه این مخوم ایتبار ارداله ایتبارلی بولو بونه یه سیلر ایتب من کمم بو گلر اخر منو اویمگه کرگنده الگه خیدلر افار ستو که چکره همه دوران جانه چار لب قاله همست منه خاضر کمگه نصبلت کنه همست خلی کم کچه بولو گرد دیمه ستودیمز ده دوران جان دوران جان شکلیم خوی گل یگیت دوران جانی آداش مثلا بزیتی ریتام آشپزی لرمس اوت کن سفری کورسات ولار دخم من اشیو سیخرلی بار مغلر بنم خلاص دیگه موج زلردن البته خبر دار بولش کن و اولی من که بگم خم من خیرت که سوال اساس من سلگه حلق بیر میمن لج بار چه سل اوزیل بیته چه لرن دامی تو اینه من سلگه حلق بیر میمن سل اوزیلر شرایطی بیارد صحبت خطرشیله ممکن معلوم کن دوران جان باش لدیک نزاکت خان دمی خازن گنه بیت چرالی موجزن گواخ بولیش مزمکن دوران تشریف بیرگرلر ستودیه همزگه و بلامز چیت ایل ده جوده کت تجیب آشرب که گلر چیت ایل گل دوکان لرده انتیق گل لرده تقدیمی چیلر مونکن خازن بزه قوات کم گل مزن بخارده چقده ایریس دیلده بو گل مزن ایریس دیلده بو جوده نازیک جای تلمیده بو نرسه بو خازرگی قوات که نرسه لرمزه همه سه بخاری بیت فقط که اتر گل لرمزدن تشکره این ده اغون لشترشمزه کری بر برگیم بخاری گل لبلم اغون لشترشمزه کری هر بر آدم انسان تبگی قرب دارم نزاکت خان بو گل لرنه سیز بویرده یه چطرسیز می یا که بویرتمه بیرسلم بویرتمه اساسته کرده ما یا بولا خرخل بولاده بخاری گل یل 12 آی بومیده یل ده برمده گنه بولاده یل 12 آی گنه فقط بویرتمه بیرگنمز دیگه بولش ممکن چه تیله ده رواج لنب کتگن اوزمزه ده بخار بولگنو چون بر یل ده برمده بوله وزمزه چقدر؟ آوزمزه چقدر؟ چون که بناخ گلارم کورم گم مانده قاری آنتی خاله گم؟ کل دیگر لاریم بار، لکن وزمزه چقدر دیگر لاریم بار؟ خواهد جد رواج لانه بکت کنن چون؟ من ابو تختلردن تیلنجان گزالیک میکنیم اتاد. بو تختلردن تیلنجان گزالیک بو از تخل بار، مش نرسه گه خواهد رواج لانه بکت کن. تخل تیلنده لازر نیت تخل خصاب لنده بله. بیورت ماساس. بیورت ماساس. این قمّت گل. قایسه بره نمیده پولیس چونکی گل لرنیم خوازه گل خلطرو بار این قمت گل خسپلنده ارخیده ی خسپلنده ارخیده ی هم ارخیده ی خسپلنده اوشه این ده قرین کلاسیک اسلوب ده کی ندیگن ایاللر اچون قنده گل لر ماسکلد کلاسیک اسلوب ده کی ندیگن ایاللر اچون اساسا بیجرم ارتخچه شنرسسیو رنگ کمراق دوره کلاد. عموماً باش قطعه تر دیگه ایالر گی. یعنی رنگ برنگ. خارکون خارخال سکه کرده گی. رنگ برنگ. کریاتیف ایالر گی. رنگ برنگ. یا رنگ برنگ. جوده رنگی جلودار. کشیم چه نرسالار کوب بولیم. گلند تکلیف کلام. خازر بخار بولیم چون بخاری گلده بوده. بوده فریزی بار. گیتسنت بار. لاله. فریزه اوزگی خاص خیدگی ایگه زورکن لیکن بونی خیدگی گیتسند جوده هم اوزگی خاص خیدگی ایگه جوده زورکن منه نزاکت خاضرگی پایده اوزه کپنچه ارگانب خواگیمز فقط ایالرگی گل تقدیمیت همزده
Voy bu, sirenikiga o'xsharkan. O'rganib qolganmiz, lekin erkaklarga ham sovg'a qilsa bo'ladimi va qanday gul sovg'a qilsa bo'ladi? Albatta, erkaklarga ham gul sovg'a qilsa bo'ladi. Hozirgi paytda erkak ayol u tanlanmaydi. Yo'q, ularga boshqacharoq bo'lsa kerak. Yo'q, yo'q, hozirgi paytda har xil kompozitsiyali mamlaqa urfga chiqqani uchungina u anaqasi yo'q. Faqatgina och pushti rangi ega bo'lmagan gullar bo'lsa bo'ldi. Gul kompozitsiyalarining ham nomi bo'ladimi? Bo'ladi. Masalan, hozirgi mana bu yaratayotgan Davronbek yaratayotgani nomi nima? Bahoriy shamchiroq deyiladi. Bahoriy shamchiroq. Bahoriy shamchiroq. Buni sizchi agar yaratilsa, sovg'a qiladigan odamingiz yo'q. Bu bahoriy soyabon deyiladi. Gullar o'zini taqdim etilishi bilan nimadir bildirishi mumkinmi? Endi har doim har xil. Hozir zamonaviylashib ketgani uchungina rang-baranglik ko'p. Juda rang-baranglik ko'p. Hozirgi insonlar ham rang-barang hisoblanadi. O'shaning uchun uni qizil sevgiga, oq o'rtoqlik, pushti hamkorlik degan narsalar bor-ku, unaqa hozir narsa yo'q. Nimaga qaralmayapti? Yo'q, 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 qaralmayapti. Hozir yangicha qarashdi. Yangicha qarash hozir. Hozir uyg'unlashib ketgan rangli, rang-barang. Endi hozirgi paytda bilasizmi, qancha noodatiy shu o'ram bo'lsa, shuncha qiziq. Masalan, shunaqa gazetaga ham o'rab ketishdi. Hozir juda urfda gazeta, kraft qog'oz deymiz, jigaring. Oldingi o'zimizning sovet davrida go'sht o'raladigan qog'oz bor-ku, ana o'shalar hozir juda urfda. Juda urfda. Chunki ular ham oddiylik ham klassikaga kiradi. Shuning uchun ham hozir juda va mana shu yaratgan hozir go'zallikni agar kimgadir taqdim etadigan bo'lsak, uni saqlash uchun nimalardir qilish kerakmi? Masalan, qandaydir parvarish qilish kerak bo'ladi. Albatta. Buni saqlash uchun salqinroq joyga, skvozak bo'lmagan joylarga qo'yiladi. I bu gubkada, spetsialni gubkada bo'lgani uchun oazis deymiz, uni suvlab turish kerak, chunki o'sha suvdan mana shu suvlab turish krushkada suv quyiladi, pelada o'zimizda nima bo'lsa, o'shanda muzdek suv, faqatgina muzdek suv quyiladi, chunki muzdek suvning tarkibida xlor bor. Gul qancha xlor ko'proq ichsa, shuncha ko'proq turadi. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak, bahoriy gullar deganimizda bahorda allergiya ko'p bo'ladi. Tavsiya qilmaymiz, allergiyasi ko'p odamlarga hidli mana getsent, frizelan tavsiya qilmaymiz. Bular ko'rinishi hidi juda xushbaxt bo'lsa ham allergiya chaqiradi. Iloji boricha hidsiz narsa tavsiya qilamiz. Aynan hidlilarmi allergiya chaqiradi? Aynan hidlilar. Bilasizmi, o'zi aslida shu go'zallikka o'zi ham, o'zi gullar go'zal. Bularni yasashi o'zi boshqacha ekan. Biri uzun, biri kalta bo'lib, boshqacha bir kompozitsiyada yasalar ekan, to'g'rimi? Hozir kuzatib turdingiz. Bir tekisda bo'lsa bu darajada chiroyli bo'lmasdi. Yo'q. Qonun qoidasi shunaqa ekan? Qonun qoidasi xuddi shunaqa. Bu bir tekisda bo'lsa xuddi g'ijimlab qo'ygandek bo'ladi. Ha, mana shu qonun qoidalarini ipidan ignasigacha biladigan Davronbekka biz minnatdorchilik. Davron, rahmat, kattakon. Rahmat, shunaqa go'zallikni taqdim etganingiz uchun. Gullarning ranglari meni hayratga solyaptida. Qarang, bir-biriga o'xshamagan ranglar hammasi, uyg'unlik. Qay darajada? Ba'zan rang ko'payib ketsa ham asabingizga tegishi mumkin, lekin bu yerda shunaqangi chiroyli gullar, ranglar ajratib olinganki, tanlanganki juda ham chiroyli. Davron, san'atingizga san'at qo'shilsin. Baraka kasbkoringizga, rahmat sizga tashrif buyurganingiz uchun, rahmat. Nazokat, rahmat. Bugun studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun, o'zi tashqarida bahor, qalbimizda bahor, studiyamizga ham shu bahor nafasini olib kirdingiz, rahmat. Rahmat sizlarga ham, rahmat. E'tiboringiz uchun rahmat. Nazokat xonni kuzatamiz aziz. Kuzatishdan oldin. Kuzatishdan oldin. Rano opamga. Bu menga Samandar aka xizmatingiz katta bo'ldi. Mayli. Qo'ymadingiz, qo'ymadingiz. Men oyizlarga. Yo'q, yo'q. Men o'zimni gulsoraman. Qaysi yuz bilan buni olaman ayting. Siz voy voy ruxsatga. Rahmat sizga. Rahmat. Bizning nomimizdan sizga. Rahmat. Voy. Nazokat, rahmat sizga tashrif. Rahmat oyizlarga. Ketdik, rahmat. Aziz seyir tomoshabin do'stlar, sevimli kun dasturimizni bugungi soni nihoyasiga yetib borar ekan. O'ylaymanki, ko'rsatuvimiz juda ham maroqli bo'ldi va sizlarga ham ma'qul bo'ldi deb o'ylayman. Xayrlashmaymiz sizlar bilan faqat keyingi ko'rsatuvda uchrashguncha.
aman bo'ling. Vaqtim yo'q. Vaqtim umuman bo'lmayapti. Aynan shu so'zni biz juda ham ko'p aytamiz va eshitamiz, to'g'rimi? Uchrashishga vaqtimiz yo'q, qo'ng'iroq qilishga, ko'rishishga, shirin so'z aytishga nimagadir vaqtimiz yo'q. Hamisha nimagadir shoshilamiz. Qayergadir yuguramiz, yelamiz. Vaqt ham vaqt yo'q ekan deb nari ketadi. Ba'zan esa butunlay. Yaqin insonlaringizga vaqt topishingizni chin dildan tilab qolamiz. Bahorning ilk kunlarida siz bilan birgalikda bo'ldik. O'ylaymizki, ko'rsatuvimizni tomosha qilishda davom etasiz. Bahorning har bir go'zal kunida sevimli kun dasturi sizlar bilan birgalikda bo'ladi. Sevimli ko'rsatuvimizni eng nihoyasida esa Mirjalol Aziz ijrosida go'zal tarona tinglaymiz. Marhamat. Marhamat. Lola yurishlaringdan jonim aras urib turishlaringdan atayin sallola yurishlaringdan yurakim mado bo'ldi mana nos qilib labing burishlaringdan yurakim mado bo'ldi mana nos qilib labing burishlaringdan Oy uyalar sana oydin yuzingdan Yulduz hayron jonim shahlo ko'zingdan Qarashlaring otash solar jonimga Devonaman seni shirin so'zingdan Yurakkinam mado bo'ldi mana Noz qilib labing burishlaringdan Yurakkinam mado bo'ldi mana Noz qilib labing burishlaringdan